Barchaga salom. Bu dersimizde biz Comps3D dasturida mana bunday rezba hosil qilishni o'rganamiz. Xo'p, buning uchun biz yangi detal hosil qildik hamda Home 2 ko'rinishini chizib olmoqchimiz. Bu tarafdan ko'rinib tursin. Başlangıç noktayı diametremiz 37 bo'lgan aylanı çizib oldum. Vidavlivanie izometriya. Hop, ko'rib turganingizda yuqoriga harakatlanyapti. Yo'q, keling past tomonga harakatlansin. Hamda kengroq borgan sari kengayib ketsin. Buning uchun ugl, ya'ni burchak taxminan 40 gradus. Ko'rib turganingiz tayyor. Xo'p, 10 mm biroz ko'p. Keling bir 7 mm'dan olsak. Xo'p, tayyor. Galska. Hop, ana endi kelgusi qiladigan ishimiz albatta mana bu sohani, ya'ni yuzani to'liq kengaytirib olish. 10 mm bizga hozircha yetadi. Hop, ana endi mana shu sohaga, ya'ni mana bunday shestigranli ключ tushadigan o'yma hosil qilishimiz kerak. Buning uchun shu sohaga eskiz hamda cherchenya bo'limidan mnogougolnik, ya'ni ko'p burchak, 6 burchakli bo'lsin. Diametrimiz keling taxminan 30 mm'li bo'lsin. 0 gradus burchak ostida tayyor. Vorizit 10 mm yetarli. Buni ko'rib turganingizdek, kulib tushadigan joyimiz ham tayyor. Ana endi asosiy qism mana bu yerimizni mudanglovat qilib olish, ya'ni uzaytirib olish. Keling taxminan 170 mm balandlikda bo'lsin. Mana ko'rib turganingizdek, tayyor. Ana endi mana shu qismiga asosiy qiladigan o'rganadigan vazifamiz mana shu bo'yanib turgan sohaga rezba berishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun spiral degan buyrug'imiz bor. Elementi karkasi degan bo'limimizda. Xo'p, shu yerdan spiralni tanlaymiz hamda biz qaysi tekislikka shu spiralimizni joylamoqchimiz. Shu tekislikni tanlab olamiz. Ko'rib turganingizdek, bizga kerak bo'lmagan yerga joylashdi. Buning uchun koordinata, ya'ni размещение bo'limidan koordinatani beramiz. Ya'ni 0 0 nuqtada joylashsin. Ana endi keyingi to'ldirishimiz kerak bo'lgan yerlar albatta jahon go standartlarida mavjud bo'lishi kerak. Ya'ni masalan, shu shurupni hosil qilishimiz uchun qancha masofada nechta rezbalar to'plami, ya'ni nechta qadam bo'lishi kerak hamda shu rezbalarni o'tkir, ya'ni bir-biriga tishlashadigan yeri qay darajada, burchak ostida yoki bo'lmasam aylanasimi, xuddi shularni jahon go standartlari bo'yicha jadvalni to'ldirib chiqishimiz kerak. Shu jadvallarni to'ldirishimiz uchun mana bu yerda tayyor. Shu jadvallardan masalan qarang, taxminan diametrimiz 30 mm edi. 30 mm. Ana endi balandligimiz 150 mm edi. 170 mm edi. Xo'p, ko'rib turganimizdek, mana karka nimamiz, spiralimiz tayyor. Ana endi количество, ya'ni qadamda nechta rezba bo'lishi kerak.
Hop, bunu hemen biri kitek bir mola bulamana kalitesi joyimiz ya tahminen sakiste rezbe joylaşken bolsun. Tayyor. Körüp durganız değil mana spiralimiz tayyor. Ana endi şu spiral boyunca bizde rezbe o'tishi kerak. Ana endi buyruqdan chiqib ketamiz. Hamda şu spiralning üç kısmı kaysi tekstlikde to'xtagan. Mana şu tekstlikde to'xtagan. Şu tekstlikke eskiz bo'limini yoqamiz. Hamda mana tayyor spiralimizning en üçki chetki kısmı turibdi. Albatta biz şu yerga bo'rtib chiqib turgan rezmaning qanday shaklda bo'rtib chiqib turganini chizishimiz kerak. Buning uchun biz Go standartdan foydalanamiz. Men sizlarga shunchaki qanday chizishni o'rgataman, xolos. Keling taxminan mana bundek uchli bo'lsin. Mana bu holatda bo'lsin. Xo'p, ana endi yopib oldim, ko'rib turganingizdek, shaklim yopiq holatda turibdi. Ana endi vidavlivanie buyrug'ini bosib turgan holatda trayektoriya bo'yicha ishirishimiz kerak. Hamda mana bu holatda turibdi. Ana endi mana shu spiralni tanladim. Va mana namunadagi holat. Galochka va mana menda tayyor rezbam hosil bo'ldi. Bu rezbani albatta hosil qilishimiz juda ham oson, faqat albatta Go standart bo'yicha nechta rezba bo'lishi kerak, hamda qanday diametrda bo'lishi kerak ekanligini bilishimiz kerak. Yoki bo'lmasam ixtiyoriy bir o'zingiz uchun hosil qilishi kerak bo'lgan rezba. Shu bilan darsimiz tamom. Sizlar bilan Farg'ona viloyati raqamli texnologiyalar markazi